olmaganda hozir hammanglarni topgan bo'lardim. Sen bizni topolmaganingga daraxtni aybi yo'q. Aybi bor, ular sizlarni bekitib turibdi. Nega unaqa deysan? Yaxshiyam daraxtlar bor ekan. Qaramasa qay bekamaga qo'ymaymiz-ku. Daraxtlar nima kerak? Ular meva bermasa. Kel yaxshisi. Aqlli planshet bizga daraxtlar nimaga kerakligini aytib bera qolsin. Bu savolning o'zi juda ham qiziq bo'ldi. Axir daraxtlar hayotimizda muhim o'rin tutadi. Daraxtlar butun yer kurrasi uchun ham juda ahamiyatli. Chunki aynan daraxtlar sayyoramiz yerning o'pkasi hisoblanadi. O'pka nima uchun kerakligini bilasiz-a? O'pka insonga nafas olish imkonini beradi. Daraxtlar tufayli sayyoramiz to'yib-to'yib toza havodan nafas oladi. Har qanday havodan nafas olib bo'lmaydi. Yashash uchun organizmimizga kislorod zarur. Biz kislorodni yutamiz-da, keyin nafas chiqarayotganda uning o'rniga karbonat angidridni chiqaramiz. Tasavvur qiling, kislorodni yutaversak-u, karbonat angidridni chiqaraversak, nima bo'ladi? Albatta, havoda kislorod qolmaydi. Hamma yoqni karbonat angidrid bosib ketadi. Xo'sh, keyin nima qilamiz? Daraxtlardan yordam so'raymiz. Ular bizga qanday yordam berishi mumkin? Ular karbonat angidridni yana kislorodga aylantirib beradi. Va biz yana ko'ksimizni to'ldirib nafas olishimiz mumkin. Bu kislorod havo haroratini ham biroz pasaytiradi. Atrof qizib yotgan paytda daraxtlari ko'p bog'ga kiring. Darrov salqin havo keladi. Yana daraxtlar ishlab chiqaradigan kislorod havoni oz bo'lsa-da namlantiradi. Lekin bular daraxtlarning yagona foydasi emas. Jaziramada ularning soyasi jonimizga aro kiradi. Shirindan shakar mevalari qornimizni to'ydiradi, chanqog'imizni qondiradi. Daraxtlar tabiat manzaralariga ko'rk beradi. Yam yashil daraxtlar bo'lmaganida tabiatga, atrofga boqib rohatlana olardikmi? Albatta yo'q. Daraxt ildizlari tuproqqa juda foydali. Tuproq yemirilishining oldini oladi. Bulardan tashqari, sog' bo'lishimiz uchun ham daraxtlar zarur. Bu haqida shifokor amaka so'zlab beradilar. Bizning sog'lom bo'lishimizda daraxtlarning o'rni katta. Bunda ularning eng muhim vazifasi havoni kislorod bilan boyitib turishdir. Bu haqda aqlli planshet sizga to'liq so'zlab beradi. Daraxtlarning turli dardga davo bo'luvchi shifobaxsh xususiyatlari barchaga azaldan ma'lum. O'rmon yoki bog'da sayr qilgan kishining salomatligi tiklanishi bilan birga kayfiyati ham ko'tariladi. Ayniqsa, tez-tez shamollaydigan, anginadan qiynaladigan, oshqozon ichak trakti xastaliklariga aziyat chekadigan bemorlarga o'rmon, bog'lar yoki daraxtlar ko'p xiyobonlarda sayr qilish tavsiya etiladi. Agar bunday imkoniyatingiz bo'lmasa, o'z hovlingizga ko'proq daraxt eking. Uyda yog'ochdan ishlangan buyumlarni ko'paytiring. Mevalarni ham yog'ochdan ishlangan idishda saqlang. Tushundim. Rahmat senga, aqlli planshet. Bolalar, yoq kelinglar. Qani, nima deysan, tinchlikmi? Nega daraxtni quchoqlab turibsan? Bolalar, daraxtga quloq solib ko'ring. Nimadir pichirlayotganga o'xshayapti. Qilyapti shakli. Kitoblardagi ma'lumotlarga ko'ra, daraxtlar ham jonli ekan. Ha, mening buvam ham har doim shunaqa dedilar. Menimcha, chiyirlayapti. Qiziq, bu nima bo'lishi mumkin? Planshet, yana yordaming kerak. Nega daraxtlarni bunday tovush eshitilyapti? Daraxtlardan chiqayotgan turli tovushlar unda yashaydigan jonivorlarning ovozidir. Xo'sh, daraxtda kimlar yashashi mumkin? Siz yaxshi bilgan chumchuq. Mitti chumchuq daraxtda o'rnatilgan indan don cho'qilab qishni chiqaradi. Chirillab kuylovchi chumchuq daraxt kavagida yashashi mumkin. Qizini bilasiz-a? Mazkur mittigina shirangina hasharot bog' va tomorqadagi zararkunanda hasharotlarni yeb, sizga bizga juda katta foyda keltiradi. Xonqizi yoz bo'yi o'rmonda, bog'da, dalada, xiyobonda har yerda uchib yuradi. Lekin aslida daraxtda yashaydi. Olmaxon, daraxt kavagida shoxshabbalardan dumaloq ko'rinishdagi in yasab, unga yumshoq o'simliklardan gilam to'shab oladi. Havo sovib ketganida iniga berkinadi. Olmaxonlar qishga archa va qarag'ay g'uddalarini g'amlaydi va ularni daraxt kavagiga yoki ildizlarining ostiga yashiradi.
yumshoq va uzun hasharot. Kapalak qurti ham daraxtda yashaydi. Qanotlari bo'lmagan bu qurt barglar va gullar bilan oziqlanadi. Kapalak qurtining dushmanlari ko'p. Ayniqsa qushlar bu hasharotni yaxshi ko'rib yeyishadi. Amallab qushlardan qutulib qolgan qurt vaqt kelib ko'zimizni qonatadigan kapalakka aylanadi. Qaybiringiz asalni yoqtirmaysiz. Bizga asal beradigan asalarilar ham daraxtlarda yashashi mumkin. O'rmonda kakkuning ovozini eshitmagan kim bor? Kukku, kukku deya nimanidir sanayotgan kakku o'rmon zararkunandalari, zaharli, yungli qurtlarni yeydi. Shoxli qo'ng'izning shoxlari bir-biri bilan kurash tushish uchun kerak. Balki siz daraxtda yashaydigan bu qo'ng'izning kurash ovozini eshitgandirsiz. Boyo'g'li. Tunda ham yaxshi ko'ra oluvchi boyo'g'li kechasi sichqon va yirik hasharotlar qo'ylaydi. Kunduzlari bo'lsa uxlaydi. Boyo'g'li daraxt shoxida, daraxt tanasiga yaqin joyda qimirlamay o'tirib oladi. Uni darrov payqash ham qiyin bo'ladi. Daraxtlarni o'ziga in qilib olganlar qatoriga o'rgimchak ham kiradi. U o'zidan suyuq, ipakka o'xshash narsa chiqarib, bu ajoyib ipidan to'r to'qiydi. Qizilishton kimligini bilasizmi? U daraxtda yashovchi qush bo'lib, daraxt tanasini tumshug'i bilan tinmay taqillatadi. Taq-taq, taq-taq. Nimaga unaqa qilishini topib ko'ring-chi? Qizilishton daraxt po'stlog'ini tumshug'i bilan teshib, u yerdan oqib chiqadigan daraxt sharbatini ichar ekan. Qizilishton yozda zararli hasharotlar, chumolilar, yong'oqlar bilan oziqlansa, qishda g'uddalar urug'ini yer ekan. Zag'izg'on boshqa qushlarning tuxumini o'g'irlaydi. Shu bilan birga yaxshi ucha olmayotgan polaponlarni ham tutib olar ekan. Bu o'yin buzuqi qush ham daraxtda yashaydi. Va nihoyat laylak. Laylak ustunlar ustiga, uylarning tomlariga yoki katta daraxtlarga in quradi. O'qirbaqalar, sichqonlar, hasharotlar va ba'zida katta kesaklarni ovlaydi. Daraxtlar shuncha jonzotga uy bo'lishi mumkin ekan-da. Qo'shimiz Agrashid bovoni bilasizlar? Ha. Ularning xolisida terak daraxti juda yam ko'p edi. Meva bermaydigan daraxtlarni ekib nima qilarlar deb hayron qolardi. Bir qarasam, terak daraxtlarning hammasini kesib tashlashdi. Uni o'rniga uy qurishdi. Keyin bilsam, terak daraxtlarni uy qurishda ishlatishgan ekan. Ha, daraxtlarning foydali taraflari juda ko'p ekan. Endi men ham asl daraxtlarni asrab avaylayman. Men ham uyga borib, daraxtlarimizni tagini yumshatib, ularga suv quyib qo'yaman. Ha, yaxshi o'ylabsan. Men ham senga yordam beraman. Faqat undan oldin biroz o'ynab olaylik. Thank you.
Keling, bugun nimalarni o'rganganimizni eslab olamiz. Daraxtlar butun yer kurrasi uchun juda ahamiyatli. Chunki aynan daraxtlar sayyoramiz yerning o'pkasidir. Daraxtlar tufayli sayyoramiz to'yib-to'yib toza havodan nafas oladi. Qanday qilib? Biz kislorodni yutamizda, keyin nafas chiqarayotganda uning o'rniga karbonat angidridni chiqaramiz. Daraxtlar karbonat angidridni yana kislorodga aylantirib beradi. Daraxtlar ishlab chiqaradigan kislorod yana havo haroratini biroz pasaytiradi. Havoni oz bo'lsa-da namlantiradi. Jaziramada ularning soyasi jonimizga aro kiradi. Shirindan shakar mevalari qornimizni to'ydiradi, chanqog'imizni qondiradi. Daraxtlar tabiat manzaralariga ko'rk beradi. Daraxtlar tuproq yemirilishining oldini oladi. Bizning sog'lom bo'lishimizda daraxtlarning o'rni katta. O'rmon yoki bog'da sayr qilgan kishining salomatligi tiklanishi bilan birga kayfiyati ham ko'tariladi. Ayniqsa, tez-tez shamollaydigan, anginadan qiynaladigan, oshqozon ichak trakti kasalliklaridan aziyat chekadigan bemorlarga o'rmon, bog'lar yoki daraxtlari ko'p xiyobonlarda sayr qilish tavsiya etiladi. Daraxtlar ko'plab jonivorlar uchun uy vazifasini o'taydi. Masalan, chumchuq, xon qizi, olmaxon, kapalak qurt, asalari, kakku, shoxli qo'ng'iz, o'rgimchak, qizilishton, zag'izg'on va laylak kabi jonivorlar daraxtlarda yashaydi. Daraxtlar har birimiz uchun va butun yer sayyorasi uchun juda ham muhim.